nafaqat toshkent balki o'zbekistondagi eng yirik bozor hisoblanadigan <laughs> chilonzor buyum savdo kompleksi ochiq aksiyadorlik jamiyati boshqaruv raisi jasur islomov poytaxtdagi farhod bozori direktori lavozimida ishlagan payti davlat mablag'ini o'zlashtirganlikda ayblanmoqda bu haqda ozodlikka gapirgan toshkentdagi huquq tartibot idoralaridagi manbaga ko'ra jasur islomov o'tgan yili farhod bozori direktori lavozimida ishlagan payti aholiga arzonlashtiriladigan savdo sotiq mahsulotlari sotiladigan elga xizmat rastalaridan tushgan daromadni o'zlashtirgani aniqlangan jasur islomovning hibsga olinishiga ikki ming o'n uchinchi yilda farhod bozorida elga xizmat tovarlaridan tushgan tushumni o'zlashtirgani sabab bo'lgan u ipodromga direktor bo'lib o'tgach kamomatni qoplash maqsadida ippodrom bozori hisobidan farhod bozori hisobiga pul o'tkazgan elga xizmat savdo rastalari bosh vazir shavkat mirziyoyev qaramog'ida bo'lgani uchun islomovning jinoyat ochildi dedi huquq tartibot idoralaridagi ozodlik manbasi chilonzor buyum savdo kompleksining o'zini tanishtirmagan mulozimiga ko'ra jasur islomov jamiyat boshqaruvidan rasman ishdan olingan bo'lib hozirda uning o'rni vakant bo'lib turibdi jasur aka o'tgan hafta ishdan bo'shagan hozir o'rniga hech kim tayinlangani yo'q jamshid aka ahmedov vaqtincha rais vazifasini bajaryapti degan mulozim islomovning hibsga olinishi tafsilotlarini ochiqlamadi jasur islomov joriy yilning -gi, yigirma to'qqizinchi may kuni chilonzor buyum savdo kompleksi boshqaruv raisligiga saylangan va oradan bir oy ham o'tmasdan hibsga olingan hozirda jasur islomovning qaysi organ hibsxonasida saqlanayotgani noma'lum ozodlik manbasiga ko'ra islomovga ochilgan jinoyat ishini toshkent shahar prokuraturasi o'rganmoqda tosh bozor savdo uyushmasi tomonidan yilda bir necha bor o'tkaziladigan elga xizmat yarmarkalarida oziq ovqat mahsulotlari bozorlardan arzonroq narxda sotiladi ushbu yarmarkalarda viloyat dehqonlari o'zlari yetishtirgan meva sabzavot poliz va go'sht mahsulotlarini toshkentliklarga arzonlashtirilgan narxda sotishadi